Iko, adashmasam, akam haligunda Jiguli bozorga kirib ketayotgandi. Yili nechi ekan aka? Yili 2. 2002. Yurgani 264 ming ko'rsatyapti. Bu birinchi krugmi yo ikkinchi krugmi yurgani? Assalomu alaykum. Ko'rsatib turibdi. Ko'rsatib turibdi. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka? Savdo qilyapti. 2300. 2300. Savdo qilishyapti ekan. 2300 deyishyapti ekan. Qiziqqanlar bo'lsa. Nechi pul qilishyapti aka? 850. 1850. Zo'r, zo'r narx. Haliginda kirdilaring, a? Jiguliga kirib ketadilar. Ha, va akamlar. Dehqon ekanmi aka? Zo'r. 1850. So'rayapti ekan akamiz. Holati benzin ekan. Zo'r narx.